Shu janob meram boru ish buyuraverib asabimni buzib yubordi. Endi mazza qilib dam olaman deganimda ish buyurdi. Ana endi mazza qilib dam tushunmadim. Bu qanaqa shlapa? Shlapami o'zi nima bu? G'alati. Shlapa ekan rostdan ham. Yo, shlapa topdim-ku. Issiqda kakriz o'zi shlapa kerak. Atak bu qora rangli shlapa ekan. Nima qilaman buni men? Kiyvoraylik qani. Yo, yarash takoy bo'lib qoldim-ku. Qaranglar, bratanlar, tinchimsanlar, qalaysanlar? Ko'rsanlarmi, qarri odam emasman-ku, atak normal yarashdi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Joha. Va Johada yangi shlapa bor akalar. Endi bemalol Johani shlapali Joha deb atasanglar bo'ladi. Atak bu kimni shlapasligini bilmadim u. Buni egasi qayerda ekan, egasini topish kerak. Egasini topmasam nima qilaman bu yerda? Bu shlapa vobshe ortiqcha akalar. Kaloshda hozir nimadir o'ylab topish kerak. Buni egasini topib shlapasini berib yubormasam ko'chada tushirib qoldi degan shekilli uyimda oldin o'tirib, kim meni uyimda oldin o'tgan ekan? Mayli, hozir topamiz. Farqi yo'q, qayerdan bo'lsa ham egasini topish kerak. Jitel birdan paydo bo'lib qoldimi? Oy, Jitel, qandaysizga birdan paydo bo'lib qolding? Jo'xa, sen shlapani topdingmi? Qanaqa shlapa? Boshingda shlapa turgan edi. Qani, nima qilding? Sen qayerdan ko'rding? Tentaymisan? Sen shlapani kiyibsan, mana nihoyat. Endi men senga bitta sirni ochaman. Qanaqa sir? Ortimdan yur. Qayoqqa boramiz ortingdan? Ortimdan yursang, ortimdan yurgan bo'lasan. Ortimdan yur, davay. Orting qayerda? Ortimda turibdi, ko'rmayapsanmi? Davay, yur, qayoqqa boramiz? Karochi, omborxonaga boramiz. Ortimdan kel, davay. Mayli, yur, qayoqqa borishimizni ayt tez. Mana hozir to'xtab tur. Omborxona qayerdaligini eslab olay avval. Hali sen omborxona qayerdaligini bilmaysan, yana menga bitta sirni ochaman deysan. Ochaman. Yur, hozir ko'rasan meni. Ortimdan kelyapsanmi? Sen lekin qotayapsan nimadir. Meni serverimda bag bor. Bag bormi? Shunaqa. Xullas, hozir ortimdan kelda. Keldim mana. Bu sandiqni faqat shlapasi borlar ocha oladi. Ochchi qani. Hozir mana ochilmayapti sandig'ing. Obbo, demak bu soxta shlapa ekan. Surmayaqdan. Sen ocha olmas ekansan. Loh ekansan. Loh. Nima deganing bu? Men seni aldagandim. Bu hech qanaqangi sehrli sandiq emas. Tosh boshimdan. Endi men o'zimni sehrgar deb atayman. Sehrgar Joha ishga kirishdi. Yo. Qarochi, asabimni buzib yubording lekin borib. Mayli, asabing buzilsa buzilaversin. Nima qilaman bu shlapani? Egasini tezroq topmasam, lekin g'alati shlapa ekan, boshni qizitar ekan. Mayli. Yechib qo'ya qolay. Egasini topish kerak buni. Jitellardan so'rab ko'raymikan, qaysidir bittasi yo'q, kiyib yuraymikan? Takoy shlapa ekan. Voy Jitel, mana shu shlapani egasi kimligini bilmaysanmi? Yo'q, bilmayman. Sirkchi bo'lib qoldingmi, Jo'xa? Nima deganing bu? Sirkka o'xshayapti, sirk o'ynayapsanmi? Jinnimsanlar, qanaqa sirk haqida gapiryapsanlar? Sirk o'ynayotganlar kiyadi-yu buni. Men sirkchi emasman, qoch, asabga tegishma. Nima hammang bu eshikda kirmoqchi o'tiribsanlar? Qochlaring, men ham kiray. Kirma, bu yerda sirli narsa bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Bitta Jitel bilan yana bitta Jitel yangilik qilmoqchi. Tushundim. Bo'pti, unda xalaqit qilmang. Qarochi, mana shlapani egasini topish kerak, bratanlar, topib yuborishinglar. Yo'q, bilmaymiz biz. Mayli. Qayerda ekan? Mana egasi tanlamasmisanlar? Yo'q, bilmaymiz. Yaxshi. Seniki emas mana shlapa? Yo'q, meni bunaqa shlapam yo'q. Bo'pti. Aniq seniki emasa? Tochni meniki emas. Bo'pti. Kimniki ekan? Mana verstakni kim qo'yib ketdi? O'zim qo'ygandim vaqtida, ancha avval qo'yganman. Yechib qo'yayim buni. Kiyib yursam, Jitellar sirkchimisan? Qalaysan Jitel, mana shlapa egasi emasmisan? Yo'q, shlapa mendan emas. Men shlapa kiymayman. Men boshyalan yuraman. Kal bo'laman, kalman. Yaxshi. Janob merdan so'raymikan? Janob mer bilmasa kerak. Bilishi ham mumkin. Atak mana bu Jiteldan so'raymikan? Sotuvchi Jitel bu ham bilishi mumkin. Assalomu alaykum Jitel. Va alaykum. Jo'xa, nima deysan? Mana bu Jitel, qanaqa Jitel? Mana bu shlapa sizdan emasmi? Bu qanaqa shlapa bo'ldi? Bu sehrlimi bilmayman, xullas yo'ldan topib oldim. Yo'q, bilmadim. Bu kimniki ekanligini borib egasidan so'ra. Egasini izlab yuribman-da, o'shani qayerdan topsam bo'larkan? Janob merga baribir aytishga to'g'ri kelar shekilli. Mana bu yerdagi Jiteldan ham bitta so'rab kelay-da. Bu Jitel ko'chada turadi doim. Bilishi mumkin. Voy Jitel, qalaysan? Tinchmisan, Jo'xa? Bu shlapani qayerdan olding? Mana shu shlapani topib oldim ko'chadan. Seniki emasmi? Yo'q, meniki emas. Bo'pti, shuni egasini izlab yuribman-da. Yo'q, bilmadim egasi kimligini. Mayli. Kimniki ekan? Politsiyachidan so'raymikan? Yo'q, politsiyachi qayerdan bilsin? Do'konchidan so'rayman. Assalomu alaykum, brat. Va alaykum, Jo'xa, nima deysan? Obbo, mana Jitel yana yoningizga kirib oldimi? Shunaqa. Mana shlapa sizdan emasmi? Yo'q, menda bunaqa shlapa yo'q edi. Yaxshi. Mana bu benzin bor, o'shani
Bu yoqqa bekor qo'yib son narsalarga hid urib qoladi. Bo'pti, aytganing uchun rahmat. Arzimaydi. Aql o'rgatyapman o'zimcha dahshat. Voy Jitel, mana bu shlyapa seniki emasmi? Yo'q, menda shlapa yo'q, men kalla bilan yuraman. O'zi hamma Jitel kalla bilan yuradi. Qish kelsa lekin kallangga shapka kiyib olasan hammang. Janob merdan so'rab ko'raymikan yo so'ramaymikan? Janob mer oxirgi mani nima edi variantim bo'lib qoldi. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum, Kenjon nima deysan? Mana shu shlapa topib oldim ko'chadan. Sizniki emasmi? Yo'q, men nima qilaman shlapani? Bilmadim. Endi mojit sotib olgan bo'lsangiz deyman-da. Yo'q, bu shlapani men topib, ya'ni men qo'yib, ya'ni meniki emas, boshda ortda yo'qol. Bo'pti. O'zi makmaklab qoladi. Yana meni aybdor qilib yo'qol deydi. Xullas, qayerdan topaman buni egasini endi? Kimniki ekan? Mana yerda bitta Jitel sehrgarmisan dedi-yu, shlapani topsam mana qo'yat dedi. Demak, o'sha bilishi ham mumkin shlapa kimniki ekanligini. Bilmadim, baribir rostini aytsam kimnikiligiga vobshe hayron qolyapman. Nima qilsam ekan, hozir buni egasini topmasa bo'lmaydi. Xo'p, uyga kirib o'tirib turib, egasi yo'qotgan egasi kelib topib olishi mumkin. Mana bu qo'g'irchoqcha shu yerda tursin, menga hozircha kerak emas. Uni o'rniga shlapani qo'yib qo'yaymikan, shlapani ham sandiqqa solib qo'yaman, kerak emas baribir. Qo'limda o'tirganimdan foyda yo'q. Qaroq chiqib polizda ishlayman hozir. Poliz ekinlarni yig'ishtirganimdan keyin egasini izlayman yana. Obunachilar bitta ma'lumot izlab topdim. Qanaqa ma'lumot? Ma'lumot izlab topdim Jitellardan. Ya'ni buni egasi, shlapani egasi o'rmonda yashar ekan. Hozir o'shani o'rmondan borib topib kel. Mana. O'sha Jitel aytgan joyini topdim. Mana shu yerda ekan egasi aytishlari bo'yicha. Yana eshikmi? Eshik tagida eshik. Mayli, buni qanday ochaman? Obbo, kalit yo'q ekan-ku. Menda kalit yo'q, buzib ochib bo'lmaydimi ekan? Xo'p, hozir mana bunisi yopilib qoldi. Mana ochildi. Yana eshikmi? Yana eshik. Yana eshik. Buni ochamiz va bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q ekan. Bu yerda hech kim yo'q. Qanaqadir stol va divan bor ekan. Bilmadim, balki kimdir yashar bu yoqda yoki yashamaydi. O'zidan o'zi bo'lmasa kerak, yashasa kerak kimdir. Bo'pti, hozir men bu eshiklarni yopib chiqib ketayin, sovuq kiradimi deb shuncha ish qo'yib tashlagan, bilmayman, egasi hayronman. Lekin buni egasi qayerda ekan? Buni hozir xullas shlyapani berishim kerak egasiga. O'sha egasini topish kerak avval bu uyda egasini. Bu tomonga qanaqadir yozuvlar bor ekan. Bu yerda nima yozilgan ekan? Lekin hech qanaqa narsa yozilmagan. Bu yerda ham yozilmagan. Tushunmadim. Prosta takka qo'yib ketganmi shuncha narsani? Shunaqa shekilli. Bu yerda ham bor ekan mana. Nahotki hech nima yozilmagan bo'lsa, mayli, hozir qayerlardandir egasini izlab topsam, lekin boru shlyapasini berardim. Menga shlap birovda narsasi kerak emas. Aynan shlyapami boshqami farqi yo'q. Любой birov narsasi yomon narsa degan birovniki. Qaytarib berish kerak egasiga degani. Xo'p, asta bu tomonga asta o'tamiz va ichib ketdim yana. Obbo, mayli. Hech narsa qilmaydi, asta o'tib boraman. Obbo, suv ichida yurganim yaxshi edi undan ko'ra, bor shuni ustida o'taman deb yurgandan ko'ra. Xo'p, bo'ldi. Obbo, yana tushib ketdim. Mayli, hozir egasini qayerdan topaman? Uyida yo'q ekan egasi. Borib uyimda kutib turaman, mayli. Kerak bo'lsa olib ketadi uydan. Uyimdan kelib shlapa kerak bo'lsa. Bilmayman, kerakmi, kerak emasmi. Endi kerak bo'lsa keladi debman. Xo'p, rostdan ham kimniki ekan? O'sha uyga lekin bir qariya odam yashaydi dedi, Jitel aytdi. Ya'ni o'sha Jitel aytgan uchun ham bordim o'sha yoqqa. O'z polizda ishlayman deb turgandim. Esimdan chiqib ketibdi. Mayli, polizdagi ishlarimni qilib olayin unda. Bo'ldi, hammasini yig'ishtirib oldim. Endi bu joyiga qo'yib qo'yaman-da. Mana bu shlyapani ovolayim-da, ko'chaga chiqayin, shuni olib, mana bu qo'g'irchoqni uyga tashlab kelishim kerak edi, o'rmonning ichiga. Egasi ham kelmadi, boru buni yaxshisi musorga tashlab yuboraman, ya'ni ko'chaga shunday tashlab yuboraman, kimdir shlyapa, qanaqa shlyapa qo'g'irchoq yoqib qolsa keyin olib ketadi. Yoqadimi, yoqmaydimi bilmayman, lekin to'g'risi. Qani edi shlyapa qayerda? Shlyapani sandiqga qo'ygandim. Xo'sh, o'shani olib ko'chaga. Bobo? Bolam, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi? Ha, zo'r, nima qilyapsiz bu yerda? Men shlapamni sen olibsan ekan. Sizniki edimi? Nima aytmaysiz, bobo? Oldinroq olib borib beradimi yuzga? Endi o'zim keldim. Seni ham ko'rib ketay deganim. Senga bitta narsa beraman hozir, bolam. Qanaqa narsa? Hozir mana kutib tur-da, topib olay, cho'ntagimga solga. Cho'ntagim yo'q ketgancha. Ishtonimga kirib ketibdi hozir mana. Tak, hozir olay, bir sekund. Qo'lim sig'mayapti. Mana bo'ldi, oldim. Hozir men senga beraman. Короче, mana bu sehrli cho'p. Bu bilan sehr qilsang bo'ladi. Yo, rostami? Rostdan. Meni urishib bermadim uni. Sehrli cho'p dedim men senga. Zo'r ekan, bobo. Bo'pti, bolam, sog' bo'l, men ketdim. Mayli, bobo. Yo, menga sehrli tayoq berdi bobom. Endi bu tayoq bilan Jitellarni savalayman.
Bobo, nima qilyapsiz? Bolam, mana bu yerni o'tolmay turibman, qisilib qoldim shekilli. Bobo, unaqa qilmang-da, qisilib qolmang-da. Keting uyingizga yaxshisi tezroq.